uchun olamning sirin. Qalb ko'zila ko'ring dunyoni. Jondan aziz beg'ubor shirin bolalarga bering dunyoni. Ular uchun bo'ling tulpor ot. Quvonchdan chiqarsin qanot. Ertaklarga aylansin hayot bolalarga bering dunyoni. Jajji bo'lib zavqqa to'lgansiz. Xandon otib shodon kulgansiz. Bir kun siz ham bola bo'lgansiz. Bolalarga bering dunyoni. Iqbolini, baxtini ko'ring siz. Kamolini, taxtini ko'ring siz. Shirin tushdik o'tsin umringiz. Bolalarga bering dunyoni. Dunyo o'zi yaralgan bir kam. Jajji qalbin ezmasin hech g'am. Bolalarni asrasin egam. Bolalarga bering dunyoni. Assalomu alaykum aziz do'stlar, xonimlar va janoblar. Har biringizlarga xush kayfiyat, tetik ruhiyat tilagan holda kuningiz sermazmun va bayramona kayfiyat tark etmasin. Jajji Shirintoy kelajak avlodimiz, bolajonlarimizni bugungi xalqaro bolalar kuni bilan tabriklaymiz. Ijodiy guruhimiz nomidan qolaversa shaxsan o'zim nomimdan muborakbod etar ekanman. Har bir bolajonlarga nurli, porloq kelajak kulib boqsin.